o'zimni shajarashunosmandi, to'laqonli nomimni erta sizlardan tanishtiryapman. Chunki yangi innovatsion fanni, yangi integrativ yo'nalishini biza Gulchehra Xudo xolisa boshchiliklarida asos solib, mana shu xalqimiz uchun juda ham manfaatli bo'ladigan yo'nalish olib kirmoqchimiz O'zbekistonga. Bu olib kirish emas, aslida bu o'zimizni xalqimizni milliy, diniy asl qadriyatimizni uyg'otish. Men o'zi pedagogman, 30 yil pedagogika sohasida o'qituvchi bo'lib, rahbar bo'lib ishlaganman, matematika fanidan dars berganman va men hozir nafaqadaman va hozir nafaqali vaqtimda asosan mana shu sohani mana 5 yildan beri o'rganib kelaman. Bu soha o'zi qanaqa paydo bo'ldi? Shajarashunoslik nima? Bu o'tirganlar ko'pchiligi psixolog qilib bo'lajak. Psixolog siz uchun juda ham manfaatli bo'lgani uchun qisqa va lo'nda gapirishga harakat qilaman. Slayd ko'rib turasiz. Bu fan shajarashunoslik paydo bo'lishiga aslida juda ham kerakli bo'lgani uchun xalq uchun, insoniyat uchun o'z vaqtida bu fanga asos solindi. O'zi bu fanni 19-asrda yashagan ispan rohibi Gregor Mendel gen degan so'zni kiritishdan boshlagan. Garoxlar usta tajriba o'tkazgan, eshitgan bo'lsanglar, nima uchun rayhondan rayhon chiqadi, nima uchun olma paydo bo'ladi, nima uchun odam tashqi ko'rish, ota-onasinikini takrorlaydi. Bu hammani eng aqlli ilg'or insoniyat vakillarini o'ylantirgan va ularning ichidan mana shu rohib o'zi mana shu genni ustida tajriba o'tkazgandan so'ng gen degan ibora ishlatila boshlagan. Undan keyin 1944-yilda Erwin Schrödinger nomli kvant mexanikasini asoschisi, Nobel mukofotining sovrindori hayot aslida nima degan kitoblarni yozadilar. Bu kitobda ular insonni tashqi ko'rinishi, fe'l-atvori, xulqi, kasalliklari irsiy ko'chadi va uni ko'chiruvchi kristallar bor. Qanaqangidir tanasi o'sha qonidagi kristallar orqali ko'chadi deb isbot qilishga harakat qiladilar. Lekin o'sha kristallarni ular topa olmaydilar. Ularning hayot nima degan kitoblari asosida ularning shogirdlari James Wilson bilan Francis Crick DNK molekulasini kashf qiladi. DNK molekulasi ana o'sha kristalchalar saqlanishini, insonni nafaqat fe'l, qarang, biz bilamiz tashqi ko'rinishi, oyizga o'xshaysiz, buzga o'xshaysiz, otasiga, dadasiga o'xshaydi hech kim. Hamma shuni qaraganda, "Sen adingga o'xshabsan, dadangga o'xshabsan" gapiramiz. Bu biz oddiy gapimiz. Nafaqat tashqi ko'rinishingiz, sochingiz, qoshingiz, sochingiz rangi emas, sizni fe'lingiz, xarakteringiz ham avlodlarga o'tishini ana shu o'tkazuvchi, ana shu tashuvchi DNK molekulasi bor ekanligini kashf qilishadi va DNK molekulasini birinchi bo'lib suratini 1952-yilda Rosalind Franklin rentgen yordamida rasmga ola oladi. Bu sizlar hammanglar biladigan ikki shoxli DNKni spiralsimon ko'rinishda hozirgacha shu qabul qilingan mash asosida biz DNK haqida ma'lumotlarga egamiz. Ana undan keyin men hozirga aytmoqchi bo'lgan bitta muhim gapni aytib o'taman. Ko'p hozir mashhur psixologlar inkor qilishyapti. Nimaga ajdoddan ajdodga, avlodga xarakter ko'chadi, nimaga taqdir ko'chadi? Yo'q, inson taqdiri nasl surmaydi. Insonni tushunchalari, ularning hayotida, hayot haqida chiqargan xulosa tuyg'ularning cho'kindilari DNK orqali nasl suradi. U onasini tuyg'usini, buvisini tuyg'usini his qilishi natijasida men onamni hayotida yashayapman, men buvimni hayotida yashayolmaydigan xulosaga keladi. Aslida bu ularning tuyg'ularining cho'kindilari bo'ladi. Bu haqida Albert Geoffrey Plomin 30 yil o'zini ilmiy ishlarini qiladi va ilmiy ishlarida u faqat mana shu naslik programmalarni o'rganadi. Men uni ilmiy ishlaridan bitta kichkina misol keltirib aytib beraman sizlarga hozir. 30 yillik tajribasidan yozilgan bu kitob juda katta tajriba. Psixolog, psixoterapevt, olim insonning kitobi. Biz qanaqa qilib uning ilmiy ishlarini inkor qilishimiz mumkin? Qiziqsanglar kirib o'sha kitob haqida o'qinglar, uni ilmiy ishlarini o'rganinglar. Mas bittagina misol, 3 ta egizak bola bir yosh ayol dunyoga keltiradi. Bitta tuxumdan bo'lgan egizak bola bir xil, lekin ayol bolalarni boqishdan voz kechadi va bolalar uyiga topshiradi. U 3 ta egizak bolani 3 xil oilaga topshiriladi. Kambag'al, o'rtahol, badavlat oilaga topshiriladi va bolalarni 20 yilgacha kuzatib boriladi.
ota-onalariga, bolalarga bildirmagan holda bolani holati qanaqa deb borib ularning ustida ilmiy ish olib boriladi, kuzatiladi. 20 yildan keyin bu bolalarni uchrashtiriladi, ularga sani dvayniking bor deb aytiladi. Va bolalar 20 yilda qarang 3 xil oilada katta bo'lgan, ular bir xil edi. Tashqi ko'rinishi, qiziqishi, chekadigan sigaretasi, yaxshi ko'radigan qizlarigacha bir xil edi. Ularni fe'l atvori, ularni hatto miyasida ozgina noqislik bo'lgan, ozgina hatto o'shangacha, masalan, badavlat oila bolasini sog'lomlashtirib olish imkoniyatiga ega-ku, hech narsa o'zgarmagan. Bolalar bir xil bo'lgan, 20 yildan keyin uchrashilganda. Va bu natijalar, mana shu natijalarda filmda aytadiki, bizda deydi, shu darajada ajdodlarimizni takrorlasak, biz o'zimiz bo'la olamizmi? Nahotki biz o'zimiz bo'la olmasak, bizani bunga imkoniyatimiz bormi, yo'qmi deb aytadi. Karl Jung, mana bizga psixologiyaning otasi bo'lgan Karl Jung haqida gaplashyapmiz. Ular ham doim aytganlar, avlodlarning hayotida yechilmagan muammolar, ajdodlarning hayotida yechilmagan muammolar avlodlarga o'tadi deganlar. Ularni o'qib chiqinglar. Hamma asarlarida ajdod programmalari haqida gapirilgan. Schutzenberg nasliy programmalar inson hayotiga ta'sir qiladi kitob yozadilar. Ular umrlarini asosan shunga bag'ishlaganlar. Ya'ni ularning asosiy g'oyalari taqdirlarning takrorlanishi bo'lgan. Schutzenberg fransuz psixologi, psixoterapevti va buyuk psixogenealogiyaga asos solgan inson. Avlodlardan avlodlarga o'tuvchi ruhiy jarohatlar, oilaviy ssenariylar va ajdodlarning sindromlari haqida o'zlarini g'oyalari, innovatsion g'oyalar bilan chiqadilar va rosa ko'p ilmiy ishlar bilan buni isbot qilib berganlar. Va biz hozirgi vaqtda ayrim psixologlar tomonidan ajdoddan ajdodga taqdir o'tmaydi deyapti. Ular noto'g'ri tushunyapti. Taqdir o'tmaydi. Ya'ni inson taqdiri emas, inson tuyg'ulari o'tadi va shu tuyg'ular natijasida men taqdir takrorlayman deb o'ylashadi. Aslida Nasafiy ham ochib bering, bilasizmi, men hozirlarga o'zimizni diniy, milliy qadriyatlarimiz asosida shajarashunoslik fani asl bizning millatimizga doir fan ekanligini tushuntirib bermoqchiman. Azdin Nasafiy 13-asrda yashab o'tgan sufiy, mutafakkir olim inson o'zini Komil inson nomli kitobida, bu Najmiddin Komilovning tarjimalarida, Komil inson kitoblarida yozilgan va o'shadan oldin DNKga javhar deb ta'rif beradilar. Javhar bu shunday bir kitobki deydilar, uni o'qish mumkin, uni yozish mumkin, u kelajakni ko'rsatadi, u o'tmishni ko'rsatadi deganlar. DNK haqida to'liq ta'rif berganlar. Demak, bizning buyuk mutafakkirlar DNK haqida bilishgan, faqat uni javhar deb atashgan va bu ilmlar bizni xalqimizga doir bo'lgan. Nima uchun suvchilikka borganda doim ajdodni surishtiriladi? Nima uchun Amir Temur kelinlarni eng yaxshi oilalardan, eng mutafakkir insonlarning tarbiyasi yaxshi bo'lgan insonlarning farzandlarini kelin qildilar? Nima uchun bittagina o'g'illarining o'sha raqqosa qizni sevib qolib, o'sha qizni olaman deb o'sha raqqosaga uylanishiga qarshilik bildirsalar uylanishi ularni o'sha Amir Temurning shuncha saltanatiga putur yetkazdi. Bu hammasi DNKga juda ham bog'liq narsa. Ya'ni inson fitrati, inson javhari nasl suradi. Men Jaloliddin Rumiydan ham gapirib o'tmoqchiman shu yerda. Jaloliddin Rumiy hazratlari aytganlar, insonning ichi bir dahliz, tashqi dunyosi esa uyi. Hamma hodisa avval insonning miyasida aniqlanib, so'ng maydonga kelgan. Dahlizda ko'ringan barcha narsa uning ichkarisida ham mutlaq zohirdir. Tushunchalar, fikrlar dahlizdirlar. Dunyoda yuz bergan hamma hodisalarning avvali insonning ichida, ya'ni dahlizda yuz beradi. Bu degani bizning har bir o'y, fikr, xayollarimiz, hissiyotlarimiz, bizni dahlizimiz, bizning DNKmizda yozilgan bo'ladi. U orqali bizning hayotimizga o'sha narsa vujudga keladi. Biz hayotimizda yuz berayotgan voqea hodisalarni aslida allaqachon DNKmizga kiritib qo'yilgan informatsiyalar orqali yuz berdiramiz. U bizni ajdodlarimizning hayotida yuz bergan hodisa, bolalik og'riqlarimizning xotiralari bo'lishi mumkin. Ko'pincha mana psixologiya tushuntiradi. Mana Zigmund Freud nima dedi? Bolalik og'riqi asosida hamma kelajakdagi voqealar yuz beradi-da. Aslida o'sha bolalik og'riqlari ham DNKga yozilgan bo'ladi. Hamma narsa DNK orqali bunyodga keladi. Hop, rossiyalik
buyuk mana akademik Tatyana Chernigovskaya o'zi tadqiqotlarda aytadiki, insonni miyasi deydi, mustaqil harakat qiladi deydi. Inson miyasi o'zi mustaqil fikrlab turib, sekundning ma'lum bir qismida tanaga signal jo'natadi va inson men o'zim o'ylayapman deb o'ylaydi deydi. Aslida miya mustaqil fikrlaydi deydi. Neyrobiolog akademik Chernigovskaya Baxtiyeva bor akademik xuddi shu fikr aytishgan. Ularni ham ishlarni o'rganib chiqqanman, bularnikini ham o'rganib chiqqanman. Inson miyasi biza hali chuqur umuman bilmaydigan juda ham mustaqil substansiya. Nima uchun u mustaqil fikr qiladi? Hozir mana shoira aytib o'tdilar. Neosfera degan energetik oqim bor yer yuzida, butun dunyoni qoplab turadi. Insoniyat dunyoga kelganda umuman dunyo yaratilgan, Alloh tomonidan yaratilgan. Ilmiy tilda, tariqat tilida uni lavh mahfuz deydi. Aqli kul deydi. Ana o'sha energetik oqim yordamida miya boshqariladi doimiy ravishda. Inson jannat ongida bo'lganda ana o'sha oqimga rezonansda bo'ladi. Ya'ni u sog'lom bo'ladi, baquvvat bo'ladi, baxtli bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Lekin inson degan noto'g'ri tushunchalar, o'sha ajdodlardan kelayotgan xato tuyg'ular mana shu rezonansni buzadi. Biza xotirjamlikda fikrli olmaymiz, o'zimizni his qila olmaymiz. Ya'ni bolalik og'riqlari. Uni Karl Jung soya degan, esingizda bo'lsa, mana psixologlar sizlar tushunasizlar, soya u bizning yechilmagan bolalik og'riqlarimiz, ong ostimizda turadi. U bizlarni ana o'sha aqli pulga, ya'ni ilohiy lavh mahfuzga bog'lanishga xalaqit beradigan, bizni doimiy ravishda mana shu hayotiy muammoga majburlab kirgizib yuboradigan programmalar. Ular hal qilinganda insonda mana bunaqa narsa yuz beradi. Bu nima degani? Qarang. 2009-yilda Garvard oliygohi olimlari DNKni rasmga olishdi va u yerda hayot gulini suratini topishdi. Hayot guli nima bu? Hamma masjidlarda, ibodatxonalarda hayot guli rasmi chiziladi. Dovudni qilichi, Sulaymonni uziga har xil nom bilan gapiriladi. Nima uchun bu shu darajada ilohiy sanalgan? Buni mana endi 2009-yilda Garvard olimlari rasmga olib, endi biz tegiga aytamiz-ki, aslida DNK uzun spiral, bilasizlar, spiral bo'lib turadi. Bitta molekulaning ichida 2 metrli spiral. O'zi molekula qanaqa darajada kichkina, o'z bilan ilg'a bo'lmaydi. Lekin 2 metrli spiral bor uning ichida. Ana o'sha spiral mana shunaqa цветок жизни ko'rinishda shunaqa chiroyli taxlangan bo'lar ekan. Ana o'sha bizning ideal holatimiz. Inson agar цветок жизни ko'rinishdagi DNKga ega bo'lsa, u hozir mana shoirlar aytdilar, ideal inson, komil insonlik darajasiga chiqadi va u o'zini sverxestественный hamma qobiliyatlarini ochadi. Uni 98% yopilib yotgan imkoniyatlari ochilib ketadi. Afsuski hozir bizning DNKmizda o'sha цветок жизнida emas, rosa xato tushunchalar ko'p, juda xato fikrlar, o'ylar bilan hammamiz keraksiz ilmlar, undan tashqari bizga rosa keraksiz ma'lumotlar kiritiladi. Mana Instagram, Telegram, YouTube o'tirib hamma, ayniqsa yoshlar o'zini DNKsini xato keraksiz informatsiyalar bilan to'ldirib yotibdi. Ana o'sha цветок жизни mana shunaqa holatga kela olmayapti va biz o'sha o'zimizni asliyatimizga qayta olmayapmiz. Lekin bizda hozir biz shunaqa ilmiy ishlar qilamizki, o'zini asliyatiga qaytarish texnologiyalarini biz topamiz. Hozir men bu haqda gapirmayman, bu o'zi alohida ilm. Insonni qanaqa qilib DNKsini mas'uliyat жизни holatiga keltirish, inson qanaqa qilib o'zligiga qaytishi, o'zini sverxestественный qobiliyatlarini uyg'ota olishi mumkinligi haqidagi ilmlarni biz hozir kashf qildik. Pyotr Gerayev haqida gapirib o'tishim kerak bo'ldi. Pyotr Gerayev, akademik Pyotr Gerayev hamma bilsa kerak. Ular aynan gen ustida ishlaganlarda nima qilganlar? Vakuum degani havo tortib olingan idishi, o'sha yerda hech narsa yo'q deb o'ylaymiz, lekin o'sha foton bor, eng mayda nur zarrachalar bor. O'sha yerda DNK kiritganlarda o'sha fotonlar birdaniga bir tekis harakatga kelib DNKga aniq qilgan, moslashgan. Ya'ni butun borliq bizning DNKmizga rezonansda borliqni inson boshqarar ekan. Shuni mana Gerayev isbot qildi. Biz butun borliqqa o'z DNKmiz bilan, DNK bu bizning ishimizdagi fikr, xayol, his, tuyg'u, shu bilan ta'sir o'tkazishimizni Gerayev isbot qildi. Va endi inson DNKsi borliqqa ta'sir qiladi dedi. Inson hissiyotlari, fikrlari, so'zlari bilan borliqqa ta'sir qila oladi dedi. Ana endi bizning xromosomalarimizda 23 ta ota, 23 ta onadan kelgan xromosomalarimiz
ya'ni DNKlarimiz ular sof emas. Bizlarning ota-ona, bu doda hamma ajdodlarimizni hamma o'y, fikr, xayoli, tuyg'ulari bilan to'lib yotibdi. Informatsiya bilan. Shuning uchun ham biz mana shu DNKmizni poklashimiz kerak. Poklash uchun esa DNKga so'z, affirmatsiyalar, bizning anglashimiz va gapirishimiz, duo ta'sir qiladi. Bekorga taqdirlarni duo o'zgartiradi deyilmagan. Endi men yana shu yerda professor Ernst Yuldashevni fikrini sizlarga aytib o'tmoqchiman, keyingi fikrga o'tish uchun. Ular aytganlarki, din bu nauka, ya'ni ilm. Biz uni quruq ma'nosini unutib, quruq rituallarga aylantirib qo'yganmiz deganlar. Din nauka sifatida o'rganilishi kerak dedilar. Hozir men shu yerda nimaga bu gapni kiritdim? Baqara surasida 170-oyatda shunaqa deyilgan. Ularga Alloh nozil qilgan narsaga ergashingiz deyilsa, ular yo'q. Biz ota-onamizni nimada topsak, shunga ergashamizdirlar. Otalari hech nimaga aqli yetmagan va hidayat topmagan bo'lsalarchi, nima haqida ketyapti? Hidayat deganda nima aytilyapti? Ya'ni ota-onasini DNKsida kelayotgan o'sha tushuncha, o'sha hissiyot, o'sha tuyg'udan voz kechgin. Ular hidayat topmadi. Sen o'zingni hayoting bilan yasha. Sen aslingga qayt deyilyapti bu yerda. Senga Niso surasining 79-i. Senga yetgan yaxshilik Allohdandir va senga yetgan yomonlik nafsingdandir. Ya'ni Alloh taolo bizga har doim eng yaxshi narsalarni ato qiladi. Bizning nafsimiz, aqlimiz, bizning xato tushunchalarimiz yomonliklarni yaratadi. Inson o'zini o'zgartira oladimi? Mana hozir shuncha gaplarimdan keyin inson o'zini o'zgartirib, biz shunaqa DNKmizni mahbusimizmi? Faqat DNK boshqaradimi? İnsonga o'zgartirish imkoniyati berilgan. Rad surasining 1-oyati. Albatta to bir qavm o'zini o'zgartirmaguncha Alloh uning holini o'zgartirmas degan. Mana bizga o'zgartirish imkoniyati berilgani Qur'onda aytilyapti. Demak, o'zgartirish uchun duo o'zgartiradi. Bu biza o'zi ijobiy duolarimiz, affirmatsiyalarimiz, anglash, ilm va o'zimiz ustida qat'iy ishlash bilan o'zgartira olamiz. Hozir men sizlarga ko'rsatgan bu genogramma biz mana Radiologiya akademiyasida o'qiymiz, keyingisiga o'taylik. Bu genogramma bizni hozir ilmiy ishlarimda, ilmiy tadqiqotlarimdan birikta sizlarga misol keltiraman. Asoslangan holda biz genogramma bilan ishlaymiz. Har bitta mijozda ishlaganda uni genogrammasini, ya'ni uning ajdod tarixi to'liq o'rganiladi. Mana bu qizimiz Svetlana Qalmiq millatiga tegishli edi. Ular 1943-yilda butun millati bilan repressiya qilingan va ularda menga o'zimni namoyon qilish xavfli, o'zimni tilimda gapirish xavfli, qalmiq bo'lish xavfli degan tushuncha qolgan. Ajdodlari shu tuyg'uni his qildi. Qalmiq bo'lgani uchun ular hammasi surgun qilindi, qanchasi o'ldirildi va millatini aytishga ham qo'rqadigan darajaga keldi. Mana bu tuyg'u ularda DNKdan o'tib, ulardan keyingi avlod endi qalmiqlar qaytib keldi yurtiga. 50-yilda qaytib kelgan. Sekin o'zini hayot asliga tushgan, lekin millat vakillari o'zini namoyon qilishga qo'rqadi. O'z fikrini aytolmaydi, rivojlanmaydi. Hammasida shu fikr tuyg'u bor. Biz Svetlana bilan ishlaganimizda ustozimiz o'shanda Yelena Vladimirovna menga zamechaniya berib, sen e'tibor qilmayapsan, men buni bunchalik insonga ta'sir qilishini tushunmadim. Sen e'tibor qilgin, bu gapirolmaydi. Sen konsultatsiyada gapirgin desa, lekin so'zlamaydi. Qara, faqat rus tilida gapiradi dedi. Keyin men tushunib qoldim, u o'zini hatto tilida ham gapirmas ekan. Keyin biz Svetlana bilan ishladik. Bizda regressiv genogramma degan juda ko'p uslublarimiz bor-da. Kechirim qilinamiz biz, butun millat nomidan bir xilda kechiramiz, butun millat nomidan kechirim so'raymiz. Ulug' ishlar qilinadi bu yo'nalishda. Shundan keyin Svetlana o'zini tiklab, psixologiya o'zi maktabda zavuch bo'lib ishlardilar. 2 marta turmushga chiqqan, 2 martasi ham neudachniy ajrashgan. Chunki bu ayolda baxt degan yo'q. Buni buvilari baxtsiz bo'lgan. Xullas biz uzoq ishlaganimizdan so'ng farzandlarini ish yurishib ketdi, muvaffaqiyatli bo'lib ketdi. O'zlari psixologiya yo'nalishida o'zlarining xususiy ishlarini ochdilar va rivojlanib ketdilar. Biz qoldik. Shu darajada mana shu affirmatsiyalar, o'zini anglash, o'zini kimligi, o'zini qanaqa resurslari borligi, qanaqa imkoniyati borligini bilish va bloklarni yechish inson hayotini rosa o'zgartirar ekan. Keyingi bunaqa rasm mana genogrammada, keyingi genogramma ochib olsangiz, bu mana yana bitta ilmiy ishim, bu Yuliya. Bu qizimizni o'rganganimda bular hammasi rakdan o'lgan. Ota tomonda rak, ona tomonda rak. Sizlar bilasizlar,
rak kasali ko'pincha nasl suradi. Nasl suradi qanaqa jihatdan? Rakning kelib chiqishi juda kuchli xafagarchilik, siqilish, alamzadalik, kechira olmaslik, g'am. Mana shu tuyg'u naslga o'tadi. Keyin o'sha naslda mana shu tuyg'uga turtki bo'ladigan vaziyat yaratilsa, u ham shu tuyg'uga kirib ketadi. U ham o'sha g'am, kechira olmaslik, xafagarchilikka kirib ketib qoladi. Avlodlardan kelayotgan resurs uyg'otib yuboradi va rak takrorlanishi mumkin. Yuliya bilan ishlaganimizda Yuliya o'zi ozgina mazasi yo'q edi, lekin rak masalida o'shanda ustozim aytdilar, juda ehtiyot bo'lib ishlagan bu bilan, juda ham genogrammasi og'ir. Hamma yoq ko'rib chiqyapman, 4 ta 5 ta rak bo'lgan odamlar. Keyin ishladi u. Yuliya o'zini sog'lig'ini tikladi. Ishga bo'lgan munosabati o'zgardi. Keyin professiyasini o'zgardi, ijodiy ishga o'tib ketdi va juda ham sog'lig'i yaxshilanib, ozib, kelishgan, chiroyli ayol bo'lib ketdi. Unga juda ham foydasi tegdi. Xo'p, keyingi yana bitta misol aytaman. Bu misolimizda buni Sayyora degan qizimizda miopatiya, yana bitta genogramma ochib qo'ying. Bu qizimiz mana O'zbekistonda bu qiz ismini o'zgartirganman, o'zidan ruxsat olib, sizni genogrammangizni ko'rsatsam maylimi deb ismini o'zgartirib aytyapman. Bu qizimizni qaranglar, miopatiya kasalligi tuzalmaydi. Bu tanasida shollik, yarim shollik, zo'rg'a qimillaydi. Bu qizni ajdodlari o'rganilganda ayollari doimiy ravishda cho'pon bo'lib ertadan kechgacha ishlagan. Hatto buvisi asosiy resurs oladigan odamni, uni buvisi umrini oxirigacha cho'pon bo'lib ishlagan, bir kun ham dam olmagan. Uni ongida men dam olishni istayman, men yotishni xohlayman degan istak bor. Bizni ajdodlarimizning istaklari bizga impuls bo'ladi va bu yotishni xohlaydi. Unga tanasi majbur quvvat yotishga va yotib miopatiya bo'lgancha harakat qila olmay yotadi. Bu bittasi. Ikkinchisi, uni dodasi otdan yiqilib bo'lgan. Sayyora yiqilib tushib, bir nima bo'lib qolaman deb qo'rqadi. Eng past splashnoy taqchikalarda yuradi. Zinalardan zo'rg'a tushadi, doim yiqilish qo'rquvi bor. Mana shu bo'g'ib qo'yib tashlaganimizdan keyin u hatto kablukli oyoq kiyim kiya boshladi. Keyin bu qizda bitta yaxshi resurs bor ekan, ota tomonidan Bibinor buvisi bor ekan. Kuchli, boybo'y, tikuvchi, tadbirkor. Mana shu bunga qarindoshga xudo bo'lishgan otasi tomonidan o'gay onani qizi bo'lib chiqdi-da, u nafrat bor ekan o'gay onaga nisbatan. Shu buni bloklab tashlagan ekan, ochmagan ekan resursini. Biza kechirimlar qildik, uzoq ishladik va mana shu blokni olib tashlab resursni ochuvdik. Bu qizni hokimiyatga chaqirib, tadbirkorlik taklif qilib, sen ochib berishdi, bu mashinaga berishdi va bu qiz binoga tadbirkor bo'lib ketdi. Sog'lig'i 100% tiklanmadi, oldingidan yaxshilandi. Achinarli tomoni bu qizga adasi, bular oilasida otasi juda ham zolim, qattiq qo'l ekanda, har doim ishdan kelganda bola ko'chada o'ynab yursa, men tutib olib, teringni shilib, ichingga somon tiqaman degan. Men qarang, nima bo'ladi? Somon tiqilgan odam qo'g'irchoq bo'lib qotib yotadimi? Bolaga har doim shunaqa debgan. Adasining ko'p gapiradigan gapi. Akasi Rossiyaga borib ishlagan, yiqilib tushgan, akada ham shu kasallik boshlandi. Bolani ongiga mana shunaqa noto'g'ri, mana shunaqa fikrlar kirg'izilishining natijasi bu. Endi men ma'ruzamni oxirgi mana shu genogramma, ochib olsangiz, bu Abdulla Qodiriy buyuk alloma, o'sha adibimiz Abdulla Qodiriyning genogrammalari, shular haqidagi fikrlarim bilan tugatmoqchiman. Umuman shajarashunoslik nima uchun juda ham hozir dolzarb. Bizni ajdodlarimizni hayotida yuz bergan fojia bizlarning ruhiyatimizga shunaqa ta'sir qiladiki, biz o'zimizni namoyon qilishdan qo'rqib qolamiz. Abdulla Qodiriy hazratlari qamalib ketganlaridan keyin ularni mana hech kim ularni kasblarini oilasida davom ettirmadi. Bittagina bosh navarlari Xondamir aka davom ettirdilar. Ular ham shoir, anaqa jurnalist bo'ldilar bitta va ular jurnalistika sohasida o'zlarini namoyon qila olmadilar, rivojlana olmadilar. Juda ham passiv holatga kelib qoldilar. Sababi ularning ong'oslardagi o'zini namoyon qilish xavfli degan tuyg'u. Aynan biz hozir bu vaqtda agar mana shu programmalar bilan, jadidlar programmasi bilan o'sha 1920-26-yillarda yuz bergan qatag'on, surgunlarda boyliklari olib qo'yilib, o'zlari surgun qilingan insonlarning avlodlari bilan ishlasak, jadidlar harakatida qatnashgan insonlarning avlodlari bilan ishlasak, biz ularning ong'ostidagi mana shu men boy bo'lishim mumkin emas, men o'zimni namoyon qilishim mumkin emas, men vatanparvar bo'lishim mumkin emas degan tushunchalarni olib tashlasak, bizni xalqimizning DNKsi uyg'onadi. Xalqimizdagi
boylikka, bizning xalqimizdagi o'sha jasoratga, vatanparvarlikka, insonparvarlikka bo'lgan tuyg'ularga yo'l ochiladi, uyg'onadi. Yana xalqimizni ichidagi hozir mana rosa ko'pchilik gastrobayter bo'lib yuribdi. Balki mana shu holatlar yo'qolgan bo'ladi deyman. Va men shu yo'nalishni psixologiyaning integrativ yo'nalish sifatida rivojlanishi kerak deb hisoblayman.